Shinray avtosalonidan yana bir baxtli mijozimiz. Mijozimizga SVM G03 avtomobilini sotdik. Akajon, yaxshi kunlaringizga mining. Rahmat. Sog' bo'ling, tog'a. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Mana Farg'ona shahar Shinray avtosalonidan mashinani oldik. Judayam bir go'zal, chiroyli. Mana minib ko'rdik, o'rgandik mashinani. Yumshoq, lekin eng quvonchli tomoni shu bir 2 soat, 3 soatda ishimiz bitdi. Mashinani qo'limizga oldik mana. Hammalaringga, bu avtosalonda boshliqlariga, rahbarlariga, xodimlariga, hammalaringga o'zimizni minnatdorchiligimizni, man o'zim minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Albatta bu salonga kelib mashina xarid qiladiganlar albatta eng go'zal joyni tanlagan bo'lishadi. Rahmat. Rahmat, tog'a, sog' bo'ling.